Hurmatli Doktor To'xa klinikamizda obunachilari, mana xabarlaring bor. Doktor To'xa klinikamiz 2026 yil iyul oyidan boshlab bir shou tashkil qildik. Mana shu shouni bugungi ikkinchi ishtirokchisi taklif qilganmiz. Ikkinchi ishtirokchisi o'zimizni Bekobod tumanimiz Sholikor qishlog'i, ya'ni Yangi Hayot mahalla fuqarolar yig'inida yashab ijod qilib kelayotgan ikki nafar o'g'lonlarimizni taklif qildik. Bu o'g'lonlarimizni bo'yi ikkalasini ham balandligi 2 metrlik o'g'lonlarimiz. Bular Zikrulloyev Ahror va Zikrulloyev Ahrorning o'g'li Zikrulloyev Behruz bo'ladi. Mana shu ikki nafar o'g'lonlarimizni bugun taklif qilganmiz. Bular bilan suhbat o'tkazamiz. Hozir bularni klinikamizga taklif qilamiz. Xush kelibsizlar, kelinglar. Ahrorbek va Behruzbek, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Behruzbek, yaxshimisan? Ahror aka, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Xush kelibsizlar. Mana bugungi Doktor To'xa shouimizni ikkinchi ishtirokchilari sizlar bo'ldilaring. Sizlardan kelganlaringdan xursandmiz. Vaqtlaring ayamasdan kelganlaring uchun. Endigi suhbatni ofisga kirib, kabinetda davom ettiramiz. Marhamat, ofisga kiramiz. Hurmatli obunachilarimiz, bugungi Doktor To'xa shouimizni ikkinchi ishtirokchilari o'zimizni Bekobod tumanimiz Yangi Hayot mahalla fuqarolar yig'inida yashab istiqomat qilib kelayotgan mard o'g'lonlarimiz Zikrullayev Ahrorbek bilan ularning o'g'illari Zikrullayev Behruzbek bo'ladilar. Ularni mana studiyamizga taklif qildik. Hozir mana tarozilarimiz bor, metrlarimiz bor. Bularni hammasi bilan ularni bo'ylarini o'lchab, og'irliklarini o'lchab sizlarga tanishtirib boramiz. Hozirgi suhbatimizni joylashib olib, sekin davom ettiramiz. Marhamat, o'tirib olinglar. Ahrorbek, xush kelibsiz. Behruzbek, xush kelibsiz. Yaxshimisizlar? Issiqlar bilan charchamayapsizlarmi? Sog' salomatmisiz? Значит, Doktor To'xa shouimizni boshlaymiz. Sizlarga beriladigan har doimgidek 20-25 ta savollarimiz bor. Qiziqarli savollar. Sizlar kutgan savollar bo'ladi, kutmagan savollar bo'ladi. Hurmatli bizni tinglab borayotgan obunachilarimiz, mana bugungi ishtirokchilarimiz juda ham rayonimizda eng bo'ylari baland 2 metrli bo'lgan ikki nafar qatnashchilarimizni chaqirdik. Ularni taklif qildik. Bularni eng qoyil qoladi, ishonarli, qoyil qoladigan joyi bular dadalari bo'ladi, bu farzandlari bo'ladi. Ota bola ikkalasini ham bo'ylari 2 metrdan. Bunaqa oilada ham ota ham o'g'ilni 2 metr bo'lishi juda ham kamdan kam uchraydigan holat. Ahrorbek, savollarni sizdan boshlaymiz. Har doimgidek qiziqarli savollarimiz bor. Birinchi navbatda o'zingizni tanishtirsangiz. Assalomu alaykum, Tohir aka. Va alaykum assalom. Shu kelganimizdan xursandmiz. Ismim Ahror, familiyam Zikrullayev. Sholikor qishlog'ini Yangi Hayot qishlog'i. Hozirgi Yangi Hayot mahalla fuqarolar yig'inida yashab istiqomat qilasiz. Qishloqda tug'ilib o'sdik mana. Tug'ilgan yilingiz? 1986 yil 20 fevral kuni tug'ilganmiz. 86 yil, 40 yoshdasiz hozir. Hozir 40 yoshda. Rahmat. Behruzbek o'g'lim, seni o'zingni tanishtiring. Assalomu alaykum. Men ismim Behruz, familiyam Zikrullayev. Baland. Shu Yangi Hayot tumanida tug'ilib o'sganman. 2008 yilda. 18 yoshdasan. Yaxshi. Tanishganimizdan xursandmiz. Behruzbek, Ahrorbek, endi qiziqarli savollarimizni davom ettiramiz. Mana shouimizni eng asosiy, eng haligi kulminatsion nuqtalari, qiziqarli joylari deydi. Biz ataylab bo'yi 2 metrdan baland bo'lgan novcha pahlavon mard o'g'lonlarimizni nimaga taklif qilyapmiz shouimizga. Asosiy savollardan berishni boshlayman. Bo'yingizni balandligi necha santimetr? 2 metr. 2 metr. Молодец. Behruzbek, seni bo'ying. Sen ham 2 metr. Oh, молодец. Zo'r. Так, og'irligingiz necha kilo? 120 kilo atrofida. 120 kilo. Hozir tarozida tortdik, 120 kilo. Yaxshi. Seni bo'ying necha? Tarozida 90 Og'irlik 90 kilo. Bo'ying 2 metr, og'irliging 90 kilo. Ahrorbek, bo'yi 2 metr, 120 kilo. Og'irligi 120 kilogramm. Yaxshi. Yaxshi. Так, undan keyingi savol. Qayerda tug'ilgansiz? Tug'ilgan joyingiz? O'sha Sholiqor. Sholiqor qishlog'i, Yangi Hayot, hozirgi Yangi Hayot. Mana shu o'zimizni Bekobod tumanida tug'ilib o'sgansiz. Albatta. Albatta. Behruzbek, sen ham shu yerda, shu qishloqda tug'ilib o'sgansan. Yaxshi. Ahrorbek, oilada nechinchi farzandsiz? To'ng'ich, birinchi farzand. Katta farzand. Katta farzand. Aka ukalar, opa singillar bormi? Nechtasizlar? Ikkita singlim, bitta ukam bor. To'rttamiz. To'rtta farzandsizlar. Yaxshi. Endi yana bir qiziqarli savol. Hozirgi kilogramm vazningiz 120 kilogramm ekan, bo'yingiz 2 metr ekan. Tug'ilganingizda necha kilogramm tug'ilgansiz, bilasizmi? 3,5, 4 atrofida tug'ilgan bo'lsam kerak. Tug'ilganda 3,5 kilo, 4 kilo atrofida tug'ilgansiz. Yaxshi. Bu 3,5 kilogramm, 4 kilogramm tug'ilgan chaqaloq vazni, bu norma hisoblanadi. Yaxshi. Undan keyingi savollarni beraman. Mana hozirgi holatda bo'yingiz 2 metr ekan, birinchi sinf paytingiz, beshinchi sinflik paytingiz, 11 sinf paytlaringizda jismoniy tarbiya darslarida qatorga turganda bo'yingiz birinchi o'rinda bo'lganmi yo sizdan Har doim birinchi safda turganmiz. Birinchi safda. Sizdan baland o'rtoqlaringiz bo'lmagan? Yo'q. Eng balandi sinfda siz bo'lgansiz. Yaxshi, zo'r, yaxshi. Undan keyingi savol: o'zingizni ota onangiz baland bo'yli insonlarmi? Gavdali insonlar. Ha. Baland, bo'ylari ham baland shunday, Ular 180, 190 shu atrofida. Dadangiz ham, onangiz ham Ha. bo'ylari baland, novcha insonlar. To'g'ri. Yaxshi. Aka uka, opa singillar, ularni bo'ylarichi? Ular shunday baland baland. Baland bo'yli. Значит, sizlarni oilalaringda aka uka, ota ona hammalari novcha, baland bo'yli insonlar. Yaxshi, молодец. Endi keyingi savolimiz: eng yaxshi ko'rib yeydigan ovqatingiz qaysi? Osh, palov. Palov. Eng yaxshi ko'rib ovqat, yaxshi ko'rib iste'mol qiladigan ovqatingiz osh. Undan tashqari mana qozon kabob bor, manti bor, shashlik bor, norin ovqatlar bor, baliqli ovqatlar bor. Bulardan qaysi birlarini yana yaxshi ko'rasiz? Hammasi shu. Hammasi. Lekin Sanab o'tganlaringiz hammasi. Lekin birinchi o'rinda eng Osh. Osh palovni yaxshi ko'rasiz. Endi musulmon odam har doim osh bilan. Yaxshi, zo'r, молодец. Endi yana bitta savolimiz bor. Mana shu 2 metr bo'yga, 120 kilogramm vaznga necha kosa ovqat yeya olasiz? Eng ko'p deganda. Bir kosa yeymiz. Bir kosa. Ikki kosachi? Endi vaqtida yeganmiz, Yegan. hozir endi sal. Ha, значит, jismoniy mehnat qilib, toliqqan payti, u paytlarda ikki kosa ovqat ham ketadi. Ketadi. Yaxshi. Hurmatli bizni tomosha qilib turgan bizni obunachilarimiz, bu savollarni berishdan maqsad 2 metr bo'yli inson bilan 160, 170 santimetr bo'yli insonda ovqat yeyishda albatta o'ziga yarasha farqlar bo'ladi. Shuning uchun men qiziqarli bo'lishi uchun shu savollarni beryapman. Так, undan keyingi savolimiz: asablaringiz qanday? Asablar jahldormisiz yoki muloyimmisiz yo bir jahlingiz chiqqan paytda o'zingizni tez boshqara olasizmi? Jahlim chiqqanda, to'g'risi, o'zim boshqara olmay qolaman. Значит, Nega biroz jahlim chiqquncha ancha chidayman. Ha. Значит, juda ham ko'p emas, vaqti vaqti bilan bir holatlarda jahldorlik holati kuzatiladi. Boshqa paytda muloyim. Muloyim. Yaxshi. Yana bitta savol, mana ko'pchilik qiziqib so'raydi. Bizni meditsina tibbiyot tomonidan ham uxlaganda xurrak otasizmi? Charchab kelganimda albatta. Ha, значит, uxlaganda xurrak otishlar bor. Bor. Buni kim tasdiqlaydi? Ayolim. Ayolingiz tasdiqlaydi. Yana bitta qiziqarli savol. O'tgan safargi savollarimiz bo'lganda aytdi, parovoz emasmi? Haligi judayam Endi uni xurrak ayolimdan so'rash kerak. Xurrak otganda o'tgan safargi ishtirokchimiz aytdida, juda qiziqarli bir atamani keltirdi. Xurrak otaman, lekin parovoz emas dedida. Endi o'zim bilmayman endi. Lekin xurrak otish bor, Xurrak otish kuzatiladi. Bor. Yaxshi. Bu ham meditsina tomonidan xurrak otishni yana biz tushuntirib boramiz. Qachon, kimlarda ko'proq xurrak otishlarini biz tushuntirib, keyingi shoularımizda aytib boramiz. Harakatingiz qanday harakat? Mana gavdangiz 120 kilogramm og'irligingiz, 2 metr bo'yingizni vazni, balandligi. O'zingizga bilinadimi harakatda qandaydir bir harakatda? Bo'yi pastroq odamlarga nisbatan yurishim tezroq. Chunki gavda katta, qadam kattaligini hisobiga. Xudoga shukur, 2 kilometr, 3 kilometr piyoda yurganda yoki 5 etaj, 6 qavat ko'p qavatli дом larga, uylarga chiqqanda hansirab qolish, charchab qolish, Charchab qolish yo'q. Bunaqa holatlar kuzatilmaydi. Значит, hozir harakatingiz aktiv. Lekin o'zingizga gavdangiz kattaligi bilinadi. Bilinadi. Bo'y balandligi, Albatta bilinadi. Metrolarda, poyezdlarda Egilib turamiz. Boshingizni urmagan holatlar bo'lganmi? Bo'lgan. Ko'p bo'lganmi? Eshiklardan kirayotganda. Salom berib, engashib kiriladi, a? Har bir uyga salom berib, engashib. Yaxshi, молодец. Zo'r. Endi oilangiz haqida so'radik, farzandlar haqida so'radik. Eng yaxshi qo'shiqlaringiz, qaysi qo'shiqlarni maza qilib eshitasiz, tinglaysiz? Qo'shiqlar, yaxshi ko'rgan qo'shiqlaringiz. Ko'proq shu Yulduz Usmonova. Yulduz Usmonova. Yana? Hozirgi paytda endi Hamdam Sobirov, Hamdam Sobirov. Chet el artistlar, ko'proq tojikcha ashulalar, eroncha ashulalar. Yaxshi. O'zbekiston, o'zimizni o'zbek hofizlarimizda, artistlarimizda Yulduz Usmonova bilan Hamdam Sobirov qo'shiqlarini maza qilib tinglaysiz. Zo'r, молодец. Keyingi savolga o'tamiz. Avtomashinalardan qaysi avtomashinalar ko'proq yoqadi sizga? Damas. Yevropa avtomashinalari Yo'q. bor, Rossiya avtomashinalari, O'zbekiston Chevroletlar bor. O'zimizni Chevroletlar. Chevroletlardan. Qaysi biri ko'proq sizga ma'qul keladi? Damas. Damas. Nima uchun Damas? Chunki gavdamga mos, bemalol sig'ib, bemalol boshqara olamiz Damasni. Damasga sig'asizmi o'zi? Albatta. Torlik qilmayaptimi? Qiyinchilik bo'lmaydimi? Значит, Damasimiz ham ancha.